Molda o'lib ketishimiz kerak. Bu streamerlar 10-20 kill ko'rsatsa biz full crazy die degan narsa bilan shug'ullanamiz. Ya'ni noan'anaviy tarzlarda o'lib ketish. Shopar hammasi yaxshi bo'ladimi? Ertaga o'yimizga yetib olamizmi? Albatta, qo'rqmanglar. Hammasi meni nazoratim ostida. Baba ana etdim. Ana fikrat dedim. Xudoga soldim yaratchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos.